Italiyani yig'latib ketgan yigit. Baqiravering, sizlarning baxtingiz meni ko'rib turganingiz. Uyning kattasi endi sizda-da. Tamom. Ha, u shunaqa edi. Hatto uydan ketayotganda otasiga shunaqa deb chiqib ketgan edi. Unda yoshligidan o'zgacha bir viqor va ishonch bor edi. U kelardi, aytardi, men qirol bo'laman deb va qirol bo'lardi. Unda hech bir futbolchida yo'q xislat mujassam edi. U egiluvchan emas edi, chunki egilish uning vazifasiga, ishiga kirmas edi. Fransiyaning baxti men PSJga kelishim, chunki shundan so'ng Fransiya ligasi taralib ketdi degan ham o'sha bo'ladi. Amerikada men kelguncha sokker deb atashardi, men kelib bu yerda futbol so'zini yaratdim degan ham u. Ha, u shunaqa tinib-tinch emas, gapirganda ham gapining ustidan chiqadigan yigit edi. Ayni qariydi deganda APLga kelib hujumchi qanaqa bo'lishini isbotlab ketgan yigit ham u. Hatto jurnalistlar unga gapirishdan oldin o'ylab 7 o'lchab bir kesib savol berishardi. Tushunyapsizmi? So'zga chechan jurnalistlar undan hayiqishardi. U shunaqa hech kimda takrorlanmas xarakter egasi edi. Qaysi futbolchini eslaysiz, okean ortida futbol o'ynab yurganida APLga kelib gollar urib tashlaganini? Futbolchilik karyerasi